Aka, nechi pul deyapsiz? Хотя бы insof. Mana, 25 deyapman. 15 beraman naqd. Ya. Ko'nglingiz 20likni ham bilaman. Oldindan. 20 ham olmaslikni ham bilaman. Oshiqchagina. Nima bo'ldi, Sanjar aka, shunday qilib tomiya? Motor zo'r ekan. Motor qilingan. Zo'r. O'zi qandaysan? Sallar yaxshi. 10, 10, 10. 10. Ha. Zavodni o'zi, ha? Lekin yomon miltillatdi uzoqdan qarasa ham. To'g'ri. To'ppa to'g'ri, shu tarafga bo'l. Testdan. Bo'l, shu tarafga. Ko'nglingiz 20. Ochish ochish bilan yorib yorib gaplashaylik. Ko'nglingiz 20. Qayerdan sizniki? Kasbi. Kasb bilan. Keyin chiqadim bundan. Chiqadi. Jo'nalik. Bular 500 ming so'm sotaman, bilsangiz. Ha, bilamiz, Lekin kunda tomosha lekin qilamiz. 20 olmaydi. Ko'nglingiz 20likni ham bilaman. Hech bo'lmasa 20 sotib kelaman hozir Akmal aka deb kelgansiz. To'g'rimi? 20 olmaydi. Bitta bo'ladigan guringga aytaman-da. 18 million bo'lsa olib qolaman. Men o'zimga ham 18 millionga emas. Kam bo'ladi. 20 dan necha pul o'tib bera olasiz? Bitta yorilib aytingchi. 20 dan o'tsa sotadi. Ya, necha pul o'tsa sotasiz? 20 dan? Necha pul kam bera olasiz 20 dan? Qiyin. Bitta ko'ring, 19 million beraman, bering, 19,5 sotaman. 500 ming so'm ko'zingiz oldida. 1 million so'm o'tib bering deyapman, bo'ldi. Matizani savdosini qiyin qilmay, shu bo'ladigan savdo. 1 million so'm o'tib bering, 19,5 sotaman. Ochiq gap. Qiyin aka. Mayli, qarang, yana bitta ko'ring. Bo'lsa bering, bo'lmasa o'zi biladi. 500 ming so'm qo'yib sotaman, ha? 20 million men sotaman, 19 million 500 bersangiz, 20 million sotaman. Lekin 20 million sotaylik, shunga meni ham rizqim qo'shilsin 500 ming. 20 bersangiz yaxshi bilaman. O'sha 500 ming so'm o'ting, men sotaman 20 million. Sizga naqd pul beraman, ha? 500 ming so'm irimay o'tib bering, bo'ldi. 500 ming ham o'tmaysiz. Hali kimni qidiryapti bu? Ey, Jabr. Sizni qidiryaptim, bu yoqqa keling, sizni qidiryapti. Hali tiqib beryapti mashina. Bu yoq kimni qidiryapti deyman, sizni qidiryaptimi? Mana. Ya 20 bo'lsa beraman deydilar. 500 ming o'ting, men 20 sotay, shuni 500 ming so'm meni rizqim qo'shilsin. 20 so'rab, Akmal aka bermaydi hozir. Ha, bermagan bo'lsa shu men kimgadir 20 beray aka. Shu rozi bo'lib beringlar. Akmal aka, ikkita uchta mashina o'zidan olib kelsangiz, so'ng o'ziga olib keladi. Mayli aka, baraka topdingizmi? Lamas olib kelgan bo'lganmiz, lab bo'lganmiz. Xo'p, mendan mashina olgansiz, baraka topdingizmi? Sotgansiz, puldan ham baraka topdingizmi? Meni berib soldi. Yo'q, o'zi mana buni sotasiz, pulni olasiz, baraka topasiz. 500 ming so'm, 500 ming so'm o'tib bering. Seni turibdi, xafa bo'lib qoladi. Xafa bo'lmaydi, men aytaman, xafa bo'lmaydi. Savdoda bu. Savdoda bu. 20 million so'rab turibdi. Sizdan turgan masalaga emas, 20 so'rab turibdi. Uni 500 ming, 400 ming uchun gap unga Bo'ldi aka, bo'layotgan bo'lsa o'sha boyagi aytganda 20 ni o'zim toza mandan olasiz. Akmal aka borib sotdi, mashina olganim uchun deysiz. Faqat rozi bo'ling, ish ko'p bugun bozor. Faqat rozi bo'lib bering. Iltimos. Iymanmay bering. Qilaylik. Bir qilib bering. Yo'q, aka, aka. 500 ming, 1 million uchun Aka. alishadigan odam emas. Ya alishmang. Hech narsa alishmang. Hech kim hech alishmang. Shuning uchun bu- Bunday aka, hech kimda hech qachon hech nima alishmang. Shunday. Alishayotgan narsa odam bo'lmasin. Texnikalar uchun, texnikalar uchun 500 ming pulga sen anaqa qilib ketding deyish mumkin. 20 u ham so'rab turibdi. Bo'ldi aka, qarang. 20 million so'raganimsa 500 ming Akmal aka ustini qo'ya oldi deysiz. 20 million 500 bilan 21 men sotaman. Bo'layotgan bo'lsa rozi bo'lib bering. Mana odam o'sha yoqdan kelyapti. Keling, keling. Ato qilgani, qani sizniki? Qasonni qani? Boshqa turishmassiz siz? Nima ish qilasiz? Ustamisiz? Motorissiz. Motorist ekanlar. Xo'p, qaranglar, obzorni aytib o'tib ketay. Kraskasi eshigi pastga bor ekan. 2010 motorchalari zo'r. Matizcha yurgani 40 ming yurgan. 40 ming, siz 40 ming yurgan ekan. Agar 40 ming yurganini bilganimga men 25 million olardim. Shunisini so'raman men. Mayli, sizga o'tdi aka, 500 ming so'm men ustiga qo'yib sotdim. 500 mingga rozimisiz? Halol aka. Sotamiz. 500 ming so'm sizni mashinangizdan rizq yedim. 20 million 500 oldim. 21 million bo'lib sizga o'tdi. Rozimisiz aka? Shunday ish kerak ekan, registratsiya.